O'zbek va turk xalqlari ko'p asrlar davomida shunday mustahkam ildizlar bilan bog'langan-ki, ularni bir-biridan ajratish aslo mumkin emas. Xususan 11. asrda O'rta Osiyodan kelib Anadolu'da Turkiy davlat barpo etgan Ertug'rulbek faoliyatini hammamiz yaxshi bilamiz. Buyuk shoir va mutafakkir Mavlona Jaloliddin Rumiy nafaqat Konya'da, balki Samarqandu Buxoroda ham g'oyat mashhur bo'lgan. Sohibqiron Amir Temirning nabirasi Ulug' Alloma Mirzo Ulug'bekning shogirdi Ali Qushi Usmoniylar saroyida obro' e'tibor topgan va o'z ilmiy maktabini yaratgan. Turkiyaning yangi tarixida ham o'zbek millatiga mansub ko'plab insonlar bu yurtda yashab, uning taraqqiyotiga munosib hissa qo'shgan siz azizlarga yaxshi ma'lum deb o'ylayman. Masalan, Turkiya Jumhuriyatining birinchi davlat madhiyasi muallifi Mahmet Akif Ursoy, sobiq davlat vaziri Ahad Andijon, deputat Urxan Quvonju kabi taniqli shaxslar haqida sizlar bizlardan ham ko'proq bilasizlar. Turk xalqi o'zbek zaminini o'zi uchun muqaddas deb biladi va uni ota yurtimiz deb e'zozlaydi. Qardosh turk xalqining bizning o'lkamiz va xalqimizga bo'lgan cheksiz mehri va hurmatini anglash, his qilish uchun shu so'zning o'zi kifoya. O'zbekiston va Turkiya munosabatlarining yaqin tariximizda qanday murakkab sinovlardan o'tgani haqida to'xtalib o'tishga hojati yo'q deb o'ylayman. Mana shu o'rtada bo'lgan ajralish paytidagi tariximizni unutib, biz yangi sahifalarni ochishga kelishib oldik. Ayni vaqtda Turkiya O'zbekistonni o'zi uchun muhim strategik sherik deb bilishini biz yuqori baholaymiz.